14. asrın oxiri Amir Timur o'zini kuchlari bilan katta davlat barpo etdi va ko'p mamlakatlarni o'ziga bo'ysundirdi. Amir Timur yosh bo'lmaganiga qaramasdan u o'zini yutuqlari bilan chegaralanib qolmoqchi emas edi va davlatini hududlarini kengaytirishni davom etar edi. Sharqda Amir Timur yaratgan davlat Qora Qayonlu bilan chegaradosh edi va u ko'chmachi qabilalarni konfederatsiyasi edi. Bu davlat katta territoriyaga ega edi, lekin ichki nizolar tufayli Amir Timurga qarshi chiqib bilmas edi. 1392-yilda Amir Timur Qora Qayonlu shimoliy qismini zabt etish qo'ldan keldi. Poytaxti Tebriz bilan birga Qora Qayonlu podshohi Qora Yusuf qochib ketishga ulguradi. U Bog'dodga qochib ketib, Amir Timur bilan jangni davom ettirish uchun qo'shin yig'ishni boshladi. Amir Timur yurishini davom ettirdi va ko'p vaqt o'tmasdan uning qo'shinlari Bog'dodga kelib qoldi. Amir Timurning lashkarlari yaqinlashganda Qora Yusuf Bog'dod amiri bilan birga shahardan qochib ketadi va Mamluklar davlatiga kelib qoldi. Barkuk sultoni davlatiga. Lekin bu safar omad Qora Yusuf tomonida bo'ldi. Chunki ko'p vaqt o'tmasdan Amir Timur va To'xtamish o'rtasida jang boshlanadi. Amir Timur Oltin Orda tomon ketgani bilan foydalanib, Qora Yusuf Sultan Barkuk yordamida Tigr va Yevfrat orasida joylashgan Bog'dodni qaytarib oldi. Oltin Orda bilan jang bir necha yil davom etdi va To'xtamishni yengib, Amir Timur Oltin Orda tomonidan kelayotgan xavfni yo'q qildi. Va Oltin Ordada ichki jang va nizolar ko'payib ketdi. Oltin Ordani yengandan so'ng Amir Timur o'z davlatini kengaytirmoqchi bo'ldi. Shu paytda Usmon sultoni Boyazid I Amir Timurga o'xshab davlatini kengaytirish bilan mashg'ul edi. Boyazid uchun vaziyat yaxshi edi. Uning lashkarlari ko'p bo'lib, u Balkan yarim orolini ko'p yerlarni bosib oladi. Anatoliya beylarining ko'pchiligini o'ziga bo'ysundirgan edi. Unga faqat Konstantinopolni zabt etish qolgan edi xolos va shu bilan u qolgan Anatoliya beylarini o'ziga bo'ysundirar edi. Amir Timur hali To'xtamish bilan jang qilayotgan paytda Boyazid bilan sulh tuzmoqchi bo'ldi. Boyazidga yozilgan maktubda Amir Timur Oltin Ordaga qarshi birlashishga chaqirdi. Balkan tarafdan unga hujum uyushtirishga taklif berdi va Amir Timurning dushmanlariga qo'nim bermaslikni so'radi. Boyazid Amir Timur bilan yaxshi aloqada bo'lishni tanlamasligi sababi hozirgacha noaniq, lekin To'xtamishga qarshi chiqishga u rozi bo'lmadi. Bu ishi Amir Timurni g'azabini keltirdi va Boyazidni do'st sifatida ko'rmay boshladi. Usmoniylar sultoni o'zini kuchlarini Bursa shahari yaqinida to'plashni boshladi. Amir Timurning yurishini xavfini sezgan holda Boyazid hamma kuchlarini bitta joyda to'plashga harakat qildi. Bu uchun u o'zini lashkarlarga zabt etgan yerlarni qo'shinlarni qo'shishni boshladi. Lashkarlarni yig'gandan so'ng Boyazid Anatoliyaga chuqur kirishni boshladi. Tog'li hududda joy olib, keyingi jangda ustunlikni qo'lga kiritmoqchi bo'ldi. Shu payt Amir Timurning lashkarlari jiddiy qarshilik ko'rmasdan Kemah va Sivas shaharlarini zabt etdilar. Bundan keyin ular Anatoliyaga eng katta shahri bo'lgan Ankara tomon yo'l oldilar. Boyazid Amir Timurdan Ankaraga tezroq yetib keldi. Amir Timurni joyini aniqlashtirish uchun Boyazid oldinga kichik qo'shinlar yubordi. Usmoniylarning lashkarlariga Ankaradan ancha janubda hujum qilindi. Buni bilib olgach, Boyazid Amir Timur uni flangdan o'tib ketmoqchiligini o'yladi. Shu sababli u o'zining lashkarlariga dengiz tomon yo'l olishga buyruq berdi. Ankaradan ancha uzoqqa borib qolib va Amir Timurni uchrashmadan so'ng unga ayorlik ishlatilganini tushundi. Bu vaziyatni Boyazid hamma oziq-ovqatini Ankarada qoldirgani yanada battar qilardi.
Bu degani ki, qancha ko'p vaqt o'tsa, shuncha ko'proq muammolar tug'ilib chiqardi. Boyazid Amir Timurni izlayotgan paytda Amir Timur Angaraga yetib keldilar va shaharni blokadasini boshladilar. O'zini xatosini tushungan Boyazid Angara tomon yo'l oldi va shaharga tezlikda yetib keldi. Amir Timurni istedodi Boyazidni qiyin vaziyatga tushirib qo'ydi. Lashkarlar ko'pligi bo'yicha ustunlik Amir Timurni tomonida bo'lganligiga qaramasdan Osmoniylar tezda hujum qilishlari kerak edi. Chunki Ankarani zabt etishlari va oziq-ovqat bo'lmasligi ularni yanada qiyin ahvolga solib qo'yar edi. Amir Timur va Boyazid o'rtasidagi asosiy jang 20 iyul 1402 yilda bo'lib o'tdi. Lashkarlarning soniga qaraydigan bo'lsak, Boyazid 85 ming askar to'plagani haqida yozilmoqda. Amir Timurning kuchlari ko'proq bo'lib, 140 ming askardan tashkil topgan. Lekin bu raqamlarni zamonaviy tarixchilarning ko'pchiligi tanqid qiladi. Gap shundaki, bunaqa katta kuchlar bilan yo'lga chiqish o'sha payt amr mahol edi. Ikkinchi versiyaga qarasak, Boyazidda 25 ming, Amir Timurda 35 minggacha lashkar borligi yozilgan. Boyazidni bunday qiyin vaziyatga tushishi Amir Timurning g'alabasi edi, lekin asosiy jangda nima bo'lishini hech kim bilmas edi. Ankarani yaqiniga kelib Usmoniylarning qo'shini jangga tayyorgarlik ko'rishni boshladi. Ko'pchilik bo'yicha ustunlik Amir Timur qo'lida bo'lganini bilgan Boyazid qo'shinni qanotlarini susaytirib, markazni kuchaytirdi. Sultonning rejasi bo'yicha qo'shinni qanotlarini raqibini hujumiga faqatgina turib berish kerak edi xolos. Kuchaytirilgan markaz esa jangni taqdirini hal qilishi kerak edi. Boyazidni chap qanotida Anatoliya beylari joylashgan edi. Ularni sultonning o'g'li bo'lgan Sulaymon boshqaradi. Usmoniylarning o'ng qanotida esa yaxshi qurollangan serb otliqlari joylashgan edi. Ularni Serbiya knyazi Stefan Lazarevich boshqaradi. Qo'shinni markaziga yanicharlarning korpusini joylashtirdi va ularni Serbiya va Rumeliya piyoda jangchilari bilan kuchaytirdi. Yana markazda Boyazidni ikkinchi o'g'li joylashdi. U sepahlar bilan Tatar otliqlarini boshqarardi va ular zaxira vazifasini bajarar edilar. Usmoniylarning Ankarani yaqiniga kelganlaridan so'ng Amir Timur o'zini qo'shinni jangga tayyorgarlik ko'rishni boshladi. Amir Timur o'ziga odatiy bo'lgan tuzilishni ishlatmoqchi bo'ldi. Qo'shinni qanotida otliq kamonchilardan iborat bo'lgan kavaleriyani joylashtirdi. Amir Timurning markazi esa yaxshi himoyalangan edi. U otliq va piyoda askarlardan iborat edi va ular fillar bilan kuchaytirildi va yaxshi qurollangan zaxirasi ham bor edi. Jangni Amir Timur boshlab berdi. U qanotlariga raqibga zarba berishni buyurdi. Amir Timurning kavaleriyasi kamonlaridan Boyazidni qanotlariga zarba berishni boshladi va ularni harakat qilishga majbur qildi. Ko'p vaqt o'tmasdan qanotlarda qonli jang boshlandi. Anatoliya beylari Amir Timur kavaleriyasining birinchi zarbasini bardosh bera oldilar va ularni jang bilan bog'lab qoldilar. O'ng qanotda Serbiya otliq askarlari raqibni ko'pchiligiga qaramasdan nafaqat Amir Timurning askarlarini to'xtatish va ularga bosim o'tkazish ham qo'llaridan keldi. O'zining qanotini yo'qotmaslik uchun Amir Timur ularga yaxshi qurollangan otliqlardan iborat yordam jo'natdi va o'ng qanotda son jihatdan yaqqol ustunlikni yaratdi. Shunga qaramasdan serblar jangni davom ettirishdi. Tarixchilar aytishadiki, Amir Timur serblarni jang qilayotganini ko'rib, ularni dovyurakligi va mahoratiga katta baho berdi. Chap qanotdagi vaziyat vazmin ekanini ko'rib, Boyazid Tatar otliq askarlariga qanotga yordam berish uchun jangga kirishga buyruq berdi. Lekin bu yerda uni yomon surpriz kutar edi.
Gap shundaki, Amir Timur nafaqat iste'dodli qo'mondon, u yaxshi diplomat ham bo'lgan edi. Jangdan oldin u totorlar bilan muloqotga kirishgan edi va ularga 2 barobar oylik berishga va'da qilgan edi. Va ular Anatoliya beylariga yordam berishni o'rniga ularni orqa tomoniga zarba berishdi. Chap qanotni qutqarish uchun Boyazid zaxirani boshqargan Mehmetga jangga kirishga buyruq berdi. Sepahlar totorlarni orqa tomonga zarba berishdi. Usmoniylarning zaxirasini zarbasi yaxshi chiqqaniga qaramasdan u vaziyatni jiddiy o'zgartirmadi. Anatoliya beylari mag'lubiyatni sezgan holda chekinishga qaror qilishdi. Ulardan keyin jang maydonini Usmoniylarning zaxirasi Mehmet bilan birga qochib ketishdi. Usmoniylarning chap qanotini yengandan so'ng bo'sh kuchlarni Amir Timur o'ng qanotga yordam sifatida jo'natdi. Serblarni Boyazidni qo'shinni markazdan uzish uchun Stefan Lazarevich tajribali sarkarda bo'lgani uchun bunaqa ayyorlikka yo'l bermadi va jang bilan Usmoniylarning markaziga yetib bordi. Mag'lubiyatni sezgan Boyazidni jangchilari jangni davom ettirishga qaror qildilar. U o'zini askarlariga tepalikda jangga tayyorlanishga buyruq berdi. Serbiyaning kavaleriyasi esa o'ng qanotni himoyalashi lozim edi. Usmoniylar yangi pozitsiyani egallagandan keyin Amir Timurning asosiy kuchlari tomonidan ularga zarba berildi. Serb otliqlari o'zidan son jihatdan ko'p bo'lgan raqib bilan yana uchrashdilar va Boyazidni qanotini himoyalashga harakat qildilar. Lekin tezlikda Amir Timur ularni qarshiligini yo'q qildi va ular chekinishga majbur bo'lishdi. Undan keyin Amir Timur qo'shinlari qolgan kuchlarni o'ra bo'lishdi va qonli jang boshlandi. Yanicharlar jangni davom ettirishdi, lekin baribir bunday katta bosimga bardosh bera olmadilar. Amir Timur g'alabani nishonlashga tayyorgarlik ko'rayotgan paytda Boyazid yaxshi qurollangan otliqlar bilan jang bilan chiqib ketishni harakatini qildi. Amir Timur bunday bo'lishini kutmagan edi va shu sababli Boyazid aylanadan chiqib bo'ldi. Lekin baribir Usmoniylar sultoniga omad kulib boqmadi, chunki Amir Timurning otliq kamonchilari uni quvlab qo'lga oldilar.